Salom do'stlar. Bugungi videoda bunga o'xshagan ahmoq odamlarni sal bo'lsa ham kamaytirish maqsadida olishga qaror qildim. Bu odamni shunchalik dunyo qarash pastligi, shunchalik o'z ustidan ishlagisi kelmasligi, shunchalik ochko'z ishyoqmasligi meni umuman hayratga soldiradi. Xullas, qarshi oling. Ahmoqligiga cheki yo'q. Burnidan uyog'ini ko'ra olmaydigan, juda ham cheklanib qolgan odam. Xullas, gap qisqa qilib aytganda YouTube eng tuppoy odami bu. Siz. Yo'q, hazil. Bu albatta siz emas. Lekin men ahmoq odam deb 100% elementar lahatronligiga hali ham ishonib yurgan odamlarni aytaman. Keling, uzoq vaqt kutmaymiz-da, shunaqa kiydirish bo'yicha ekspertlardan birini tomosha qilamiz. Pul ishlamoqchi bo'lsalaringiz, mana shu videoga kelib to'ppa-to'g'ri qilibsiz. Hozir mana mana shunaqa tavsiya etganlarim bor hozir. Pul ishlamoqchi bo'lsalaringiz, mana shu videoga kelib to'ppa-to'g'ri qilibsiz. Davom etamiz. Salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Bugungi videoda Bitcoin haqida, ya'ni internet orqali pul ishlashni o'rgatamiz. Bitcoin, hozir demak katta texnologiyalar to'g'risida gap ketsa kerak. Hozir blockchain nima, uni foydalari, Bitcoin bloklari, transaksiyalar o'tkazish, blockchainni banklarga bo'lgan ta'sirimi yoki kriptografiya, detsentralizatsiya, mining, VIP va umuman o'sha Satoshi Nakamoto to'g'risida har xil tushunchalar berilsa kerak. Mayli, tomosha qilamiz. Bitcoin'da ko'plar biladi, ko'plar bilmaydi. Birinchi do'stlar, Bitcoin'ga qiziq ko'rib, men $300 tikib ko'rdim. Ya'ni $300 qo'ydim, akkaunt ochib, bitta tanish bilan Instagram'da bitta odam bilan tanishib, ya'ni Kanada'da yashagan, Amerikada Kanada bilan katta biz qanaqadir umuman odamni ta'riflab berishi ham bu bilmasak ham bu bo'ladi. Umuman hozir qanaqadir tanish to'g'risida gapiradimi? Kanada'da bir nima qiladi, biznesmi? Xullas, o'zi o'ylab topganmi, men bilmayman. Hatta biznes qiladigan odam bilan tanishib, $300 qo'yib, men $3000 oldim. Easy. Bir 7 kunda ichida oldim. Keyin ular sani 1 haftaning ichida, ya'ni 7 kunda men bu o'rtog'i 1 hafta bo'lishini bilarkan. Qoyil, ekspert, ekspert. Do'stlar, keyin ular sani Durbekka aytdim, Durbek kamroq qo'ydi. $165'dan başladı. Ben bir ispatını koyayım. Kiye $110. Qarang dostlar, benim hozir IELTS'dan 9 balım bo'ladi. Hozir ko'ramiz. Tak. IELTS. Tak. IELTS 9 band results. Benim ispatı var. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Kim bundan tashqari mana Bitcoin'ni ko'p pullar ham aylantiraman. Tak. Mana hozir ishonmayapsizlarmi? Hozir. Tak. Tak, любой bitta screenshotni olsam bo'ladi, bari hech kim tushunmaydi-yu. Tak, mana, mana bu isboti, juda ham ko'p pulni aylantira olmayman. Keyin mana bundan tashqari samolyotim ham bor uyda, mana hozir rasmini tak. Mana hamtiga qo'yib qo'yaman rasmini, ko'ra olinglar. $5000 qo'yib, bir haftadan ichida sen nech pul olding, o'shani ham qo'yaman, lekin gapirdi. Qani o'rtoq, nech pul olgan ekan? Bir haftadan ichida mana $400 oldim. $400 xullas bu bolani miyasida hozir nimalar o'tyapti men bilmayman. O'zi ham bilmasligi aniq ko'rinib turibdi. Tak, menimcha miyasida hozir tak $3000 desam yo ishonishmaydi. Tak $100 deymi? $100 desam odamlar qiziqmaydi. O'shaning uchun tak $400 mantiqqa qo'yilyapti xullas mana $400 o'sha shuncha pul ishladim xullas. Bu birinchisi. İkincisi bu nimaga u bolani men bolani akkauntida boshqacha edi interfeysi. Endi bu yerda ko'k, qizil, qanaqadir boshqacha interfeys. Mayli, bu ham ikkinchi savolam. Bu ham ochiqligicha qolib ketadi, davom ettiramiz. $92 oldim. Bir haftadan ichiga, keyin bir haftadan keyin yana men kutdim ozgina. $92 ni qo'yib, keyin yana bir hafta kutdim. $1252 ishladim. Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Ko'raslam, Islomda ishlab anaqa qilib yurguningizcha bu prosta o'sha pulni oladi. Bir hafta kutadi, shunaqa 400 dan 1200, shunaqa davom etib ketaveradi. Keyin uni yana ko'paytirish uchun yana ha, o'sha 1200 ham qo'yadi, keyin 4000 qiladi bu. Sizlar ham o'zingizcha ishlab yuribsizlar. Mana
hayotda haqni chiqgan bolalar ham bor. Mana tikka 1200 deb qo'yib, mana hozir olayotgan narsani qarab o'tiribdi. Mana 4100 42 dollar qo'ygan. 42 dollar yig'dim, keyin uni cash out qilib, cash out. My name is London is the capital of Great Britain. Yana pul qo'yib, oxirgisini shag'am 5000 hozir akkauntimga turibdi. 5000 dollar. O'sha trading account. Qarasam, bolalar cash to da, cash to da, mana shunaqa bolalar bular. Akkauntimga turibdi hozir. Keyin ko'rib turib, e'tibor bersanglar, tepasida Durbek deb ham yozilgan. Har bitta kishiga o'zini nomiga men ochib Mana do'stlar, ko'rasizlar, ikkinchi eng kuchli argumentlardan bittasi. Mana do'stlar, hozir Photoshop yaxshi programma ekan, ba'zi bir ahmoqlarni ishontirish uchun ishlatsa bo'ladi. Tak, mana akkauntimda hozir 1,400,000, tak 55,124 dollarim bor. Mana akkauntim o'sha mani ismim bilan o'sha isbot. Ishoninglar, menga pul tikinglar, ishoninglar. Qo'yaman. Durbek, ya'ni masalan 100 dollar qo'yib, ya'ni 165 dollar qo'yib, sen bir oy ichida pastda 5000 dollar ishlading. Yo'q. Yep. My name is London is the capital of Great Britain. Sababi bu qanaqa bo'ldi deysiz mumkin. Ya'ni qisqa qilib tushuntirib berganda, bu 165 dollarni qo'ydi, keyin 165 dollar 450 bo'ldi. Qisqa qilib aytganda, bular dunyoni tan olinmagan treyderlar ekan. 400 olib yana 400 qo'ydi, keyin 1000 bo'ldi. 1000 olib yana qo'ydi, 3000, 3000 ana shunday qilib tepa-tepa qilib o'sha 5000 ni chiqardi. Bir oy, bir yarim oyda ichida bo'ldi bu narsa. A chto tak mozhno bylo, chto li? A endi men o'zimnikini isbotini ko'rsataman sizlarga. Do'stlar, o'zimnikini mana bu yerga ko'rsataman, kompyuterdan rasmga tushirib oldim. Ko'rsalaring, Oybek Jabor 300 dollar tashlangan 1 hafta oldin deyapti. Va PayPalda o'zimda pulimni qaytarib olyapman. 3000 dollar qilib, mana ko'rib turganlaringizdek 3000 dollar Oybek Jabor turibdi. Albatta ortiqcha tarifga umuman hojat qolmaganda, to'g'risi, yo to'g'ri endi 4-5 yil oldin odamlarni bunaqa aldasa Men mayli deb tushunardim. Odamlarga bu ancha yangi narsa edi. Lekin hozir 2020-yil. Insonlar, odamlar hozir Marsga borish yo'li yuribdi. Tam sun'iy yuraklarni yaratishyapti, sun'iy intellektli sudan ishlar olib borishyapti. Lekin baribir bir xil odamlar Telegramlarda pullarni yutqizib yuribdi. Yo sizlarda nima manba ishlaydimi? Yo sal bo'lsa ham bo'yinni tepasidagi narsani ham ishlatib turish kerak-da, u faqat chiroy uchun berilmagan u. Sen demak pastda hammasi pastda 5000 dollar ishlading, to'g'rimi? Men 3000 ishladim. Sababi men 300 dollar qo'ydim. Bu 100 dollarda 400 yana o'shinar qildi. Men sirasi hammasini olib oldim. Bu vaqt kutdi, men kutdim. Yo, bosh bola bor, u ketib turishda Forbes'ga chiqib ketadi menimcha xayolida. Masalan, hammasini oldim. Ya'ni do'stlar, ko'rsatmoqchi mana trading view'ni ko'rsatding. Trading view nima degan? Trading view. Yeah, my name is London is the capital of Great Britain. Yo, bu bolalar bor, o'zining auditoriyasini shunchalik loh, shunchalik hech narsani tushunmaydigan odam deb o'ylayotgan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun menimcha bular hozir atila maksimalni tushunarsiz gapirishga harakat qilayotgandek bo'lishyapti. Lekin na samom deli jinniga o'xshab ko'rinib qolayotganini menimcha o'zlari bilishmayotgan bo'lsa kerak. Qani like dislike'larini ko'ramiz. 2000 ta like, bu like'lardan kelib chiqib gapiradigan bo'lsa, auditoriyasi rostdan ham shunaqa ekan. Qani zo'r ketyapman. Trading view, ya'ni masalan, trade qilish, almashish degani. Masalan, qanday tushuntiraman? 100 dollarınızı da alamız. Mesela 100 dollar jo'natasiz mı? 200 dollar jo'natasiz mı? 300 dollar jo'natasiz mı? Dostlar, jo'natishda ham oxirida aytib o'taman, videoni oxirigacha ko'ring. 100 dollar jo'natsangiz, 100 dollar masalan pulingizda bu Bitcoin bo'lsa, masalan, Bitcoin internet pul. Bitcoinga beraman, Bitcoin menga almashtirib 200 qilib beradi. Bu 200 ni yana qaytaraman, ha? Currency. Oh yeah, currency. Currency. My name is London is the capital of Great Britain. Yo, do'stlar, uje bu juda ham kulgili. Pritchom botta currency edi. Yo, men mana shu bolani miyasidagi qaysidir nito fazasi ishlab qotgani, bu gapni gapirishdan oldin miyasida nima nito, qanaqa fikrlar o'tayotgani menga juda ham qiziq hozir.
bu 200 dolar da alaman, yana 200 dolar da kaytaraman. Ben tinçlenemez. Kim 200, 500 bala. Kim 500 de koyamayız. O şuna kalıp, ahırı, kançarak tipe çıksa, eğer düşüp gitmese, sababı Bitcoin düşadı, mesela çıkadı, düşadı, çıkadı, düşadı. O şuna kal. Çıkkan vakti bizler alamız, düşken vakti sat alamız. Çıkkan vakti yani satamız, o şuna kal bula dostlar. Çıkkan vakti satıp, sizlere pullarınızı kaytarı veririz. Dostlar, minimum 100 dolar, maksimum 200 dolar. 100 dolardan 300 dolar geçe, haklıganızı yönetersiniz. Ya bu balanın gapları ahmoqona yu, lekin qayotgan ishi, kak budda bu shu qiyinlashtirib gapirayotgani, ko'rsatayotgan haqiqiy screenshot, mana bu isbotlari o'zini auditoriyasiga kirishni biladi. O'shaning uchun bular ahmoq emas. Bularku faqat foydada bu bunga va shunga o'xshagan lahatronlarga ishonadigan odamlar ahmoq. Aytgancha faqat bunaqa stavka emas, hozir har xil kazinolar ham chiqib ketgan, bilasizlar. U 5 yil oldin o'sha kazinolarning reklamalari juda ham bir o'ylab yondashilardi, original bo'lardi. Hozirgi kazinolarning reklamasini ko'ringlar, u oddiy-da, kazino o'ynanglar va pul yutinglar. Yo'q, agar bu kazino reklamalari ko'p saytlarda aylanayotganini uchotga olib aytadigan bo'lsa, demak, odamlarga ishlayapti bu, demak, odamlar kazinolarga shu reklamadan keyin kiryapti hali ham. I menga qiziq. Kim bu odamlar kazinoga pul ishlayman deb boradiganlar kim? Ular hali ham bormi? Menimcha mashinga o'xshagan ekspertlarning auditoriyalari bo'lsa kerak. Yo, nima sizlar shunchalik ham haligacha ahmoqmisizlar shunaqa? 2020-yilda shunaqa qilish. Yo, bir vaqtda ham kulgili, ham kulgili emas-da bu. Qanchalik bunaqa tuppoy bo'lish kerak? Yo, maylidi. Maylida agar qanaqadir qiyin bir sxemalar bilan super taktikalar bilan aldanib qolsangiz ham maylida o'shanda vau vau zo'r kiydirib ketishdi. Chiroyli. Desiz ham maylida yo'q, siz butta prosta Telegram kanalda pulingizni shunda o'tkazib berasiz, bo'ldi, shu bilan tamom, uxladingiz. Men aytmoqchimanki, biz sizlar majburlamaymiz qilish uchun. O'zlaringizga, o'zlaringizga bog'liq bu narsa. Qilasizlar, qilmaysizlarmi? Biz qiladigan odamlar qilib beramiz, qilmaydigan odamlar qilmaymiz. To'g'ri, shuning uchun vaqtimizni yo'qotmasdan qilsanglar yozinglar, qilmasanglar yozmanglar. Chaqslan bularda qazdi jang cash pul berishga tayyor bo'lsangizligini yozinglar, bo'lmasam bularni vaqtini olmanglar, chaqslan. To'g'ri. Agar yutqizib qo'ysak-chi degani ham bor. Video tugatish oldin yutqizishni aytib o'tgan. O'tib ketamiz. Yutqizasiz, qanaqa yutqizasiz? Masalan, 100 dollarda qo'yding, ha? Yutqizib qo'ysangiz, bu degani 100 dollaringiz turadi, ola olmaysiz. Faqat joyda turadi. A yutsangiz ko'tarilar, yutqizsangiz joyda turadi. Bu odamlarni qancha xolasi ayblashimiz mumkin. Ular to'g'ri o'zini ahmoq bo'lgan auditoriyasini aldash yo'li bilan pul ishlaydi va men ularni oqlamayapman. Lekin qanchalik tupoy bo'lish kerakki, ongi past bo'lish kerakki, bunaqa narsalarga hali ham 2020-yilda ishonishga. Bularni qilayotgan ishi din bo'yicha ham, odamiylik bo'yicha ham hech qanaqasiga to'g'ri kelmaydi. Bitcoin lekin pastga vapchi tushib ketsa, 100 dollarimiz pasayadi, lekin ko'tarilganda yana 100 dollarimiz qaytib ko'tarilib, 200-300 bo'lib ketadi ko'tarilsa. O'shuna qilib yutqizasiz. Bitcoinda ishlaganlar yo Bitcoin haqida bilganlar biladi. Agar do'stlar, siz Bitcoin haqida bilsangiz, kommentariyga yozing, boshqalar ham o'qib, o'rganib chiqsin. Agar sizni birinchi marta bunaq kiydirib ketishgan bo'lsa ham, mayli. Lekin nimaga hali ham tushunarsiz, что оказывается казино ставкалардан pul ishlab bo'lmaydi. Qoyil, siz hozir ko'rib turib o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin, agar ahmoq bo'lmasangiz, siz o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Yo'q, bunaqa odamlar kam. Yo'q-da shu, bunaqa odamlar pochka millionlab bunaqa odamlar, bunga ishonadigan odamlar. Xo'p, dapustim, bularni qo'liga tushib qoldingiz. Endi nima qilishingiz kerak? Hamma shunaqa yomon blogerlar aldoqchi, mashinniklar prosta bunaqa de, hamma aybdor. Bitta sizdan tashqari. Bitta siz, ha, men nima shunaqa jinnimanmi deb o'ylaysizda, hozir butun galaktikani kiydirib ketaman, hozir butun yer shari mani barmoqlarimda shunaqa aylandi deb o'ylaysiz. Lekin
Afsuski siz va sizga o'xshab o'ylaydiganlarni dunyo o'zi jazolaydi. Bunaqa paytlarda boshqalardan jahli chiqish kerak emas. Bunaqa paytda faqat o'zingizdan jahli chiqishingiz kerak. Faqat o'zingizni aybdor qilishingiz kerak. Balkim o'shandan keyin bunaqa lahatronlarga tushmassiz. Balkim. Va yo'q, men bu bilan o'zimni tam eng aqlli guru deb aytmoqchi emasman va bu umuman yaqin emas. Prosta bunaqa elementarni lahatronlarga tushmaslik uchun meni o'ylashim bo'yicha prosta adekvatni odam bo'lishi o'zi yetsa kerak. Yana bir marta aytaman, men bu mashinniklarni oqlamayapman, shunchaki hammalarni ogoh bo'lishlarini so'rab qolardim. Mayli, xayr, sog' bo'ling.